Assalomu alaykum, Beauty obunachilarimiz. Xudo xolisi, bugun sizlar bilan to'liq обзор ini, mana shunday ustakalarimiz uchun mikserlarimizni to'liq обзор bilan tanishtirib o'tib ketaman. Xudo xolisa, Asrorbek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Aka, tuzukmisiz? Bismillah. Xo'p, aka, ustakalarimizga mikser apparatlarimiz kerak bo'lyapti ekan. Hozir juda ham ko'p so'rov bo'lyapti. Endi buni qisqacha обзор bilan emas, to'liq обзор bilan bugun tanishtirib o'tib ketamiz endi, xudo xolasa. Xo'p, akam, bularni eng arzoni qaysi birlari, necha puldan bo'lyapti? Xo'p, bizda mikserlarimizda 400 mingdan boshlanadi. Mana bu mikserimiz 400 ming so'm. Xo'p. 450 ming so'mdan Makota firmamizga tegishli. Yana bitta Makota firmamizga tegishli mikserimiz bor. Bu 500 ming so'm. Bu bilan buni farqi motor qismida. Buni motor qismi kattaroq bo'ladi bunga nisbatan и sovutish tizimi bunga nisbatan yaxshi ishlangan. Xo'p. Keyin Tank firmamizga tegishli bor, 500 ming so'm bu. Peter firmamizniki 600 ming so'm. И bularga nisbatan kattaroq motor qismi, и sovutish tizimi ham kattaroq bo'lgan Uragan firmamizga tegishli mikserlarimiz bor. Bular 650 ming so'mdan. Xo'p, bular kichkinalik qiladi degan ustakalarimiz bo'lsa, mana Beauty firmamizga tegishli ikkita насадка li mikserimiz bor ekan. Buni narxi 850 ming so'm. Hammasiga garantiyalari bor. 3 oydan 6 oygacha заводской defektga garantiya beramiz. Do'konimizda kafolatsiz hech narsa sotilmaydi, akalar. Xo'p, akalar, kimga shunaqangi mikser apparatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasam сварка apparat, печёрка larimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qila olasizlar. Aka, keyin buni доставка xizmatimiz qanaqa bo'ladi? Bizda yetkazib berish xizmatlarimiz ham mavjud. Qo'qon bo'ylab tekin yetkazib berish xizmatimiz. Xo'p, O'zbekiston bo'ylab masofaga qarab kelishilgan holda bo'ladi, akalar. O'sha voha taraflarga ham kelishilgan Yetkazib holda beraveramiz. bo'ladi. Xo'p, akalar, kimga shunaqangi instrument do'konimizda xarid qilsalar, eng arzon narxlarda qilib beramiz. Оптом ga ham, donoviga ham sotuvda mavjud. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 12 viloyatga ham доставка xizmatimiz bor. Bizda narxi ham, sifati ham inshaalloh yotirib qo'ymaydi. Aha, pastda nomerlarga telefon qilaverasizlar, akalar.